Hurmatli vatandoshlar, egalaridan sizlarga Tico sotiladi. Avtomashina yili 2001-yil ishlab chiqarilgan do'stlar. Ekranda barcha ma'lumotlar ko'rsatilgan. Yurish turishi ham yo'q ekan, joyida deyapti. Kraskalari bor ekan. Benzinga yuradi mashina. Oldirani ham mana ko'rsatyapti akamiz. Xullas do'stlar, ekranda turgan nomerlarga murojaat qilinglar. O'zini egalaridan naqd pulga sotiladi. Kelishtirib minarmonga ukam chiroyli qilib beramiz demoqda. Videodan klas bosib qo'yish, eslardan chiqmasin. Rahmat hammaga akalar.